Mahmud birinci manada Mahmud şer'i nuqtayi nazardan dindan uzoq bola. Shariatni bilmaydigan bola. Shariat Mahmudga o'xshagan bolalar uchun o'zining qornini to'ydirish maqsadida foydalanadigan narsa sifatida foydalanayotgan odam. Mahmudni hozir hizbiylar tarafini, ya'ni hizbiylarning tarafini olmasa bir kunda ushlab berib yuborishadi Qirg'izistonga. O'sha qo'rquv, o'sha asorat uni o'sha joyda qichqirib, baqirib, kimni bo'lsa haqorat qilib o'tirishligiga majburlayapti. Shariatni, dinni, asoslarni qabul qilgan bola emas. O'zini qo'yib olgan pozitsiyasi bor. U botil nimadan iboratligini isbotlab berishligi muhim emas. Unga muhim o'sha joyda o'tirib, masalan, o'tgan zotlar, Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahimahullohdek İslom ummatiga xizmati tortishilmaydigan darajada bo'lgan zotlarni haqorat qilyapti. Nimaga? O'sha zakaz bilan bo'lyapti bu. Va tuhmat uyushtiryapti. Bu tuhmatlari uchun dalil so'rasak, dalil mas deyapti. Man keltiraman, yuzmas, 150%gacha isbotlayman deyapti. Isbot talab qilsak, kitobini aytuvdim man deyapti. Xo'p, kitobini ham key yuzma yuz gaplashaylik desak, meni bloklab qochib ketyapti. Demak, shariatdan gaplashayotgan bola emas. Shariatni o'ziga mezon qilib olgan bola emas. Uni atrofida siyosiy zulmdan aziyat ko'rgan odamlar yig'ilgan. O'sha aziyatni, alamini olish uchun hizbiylikdan najot izlayotgan odamlar. Xolis samimiy odamlar qolgani yo'q. Xolis samimiy odamlar hizbdan tavba qildi, voz kechdi. Eng katta amiri, O'rta Osiyo bo'yicha amiri Hafizulloh voz kechdi bulardan. Bularning mavqiflari siyosiy xato, siyosiy ko'rlik ekanligini e'tirof qildi. Bu ish xato ekanligini e'lon qildi va qolgan hizbiylarni ham samimiy bo'lsanglar, agar ilmga erishaman desanglar, tavba qilinglar, chiqinglar dedi. Minglab odamlar hizbdan chiqib ketib bo'ldi. Hizb shunaqangi rasvo strategiya bilan qurilganki, islom ummatini qurbon qilishlik uchun miyasirovka sifatida tayyorlangan. Miyasirovka. Bu miyasirovkani, ya'ni ishlashligi uchun mahmudlar kerak. Mahmudlarni shuning uchun siyonizm tashkilotlari tomonidan qurilgan Ukraina davlatida himoyaga olishdi. Nima uchun? Musulmonlarni parokanda qilish uchun yaxshi organ bu. Qarangda, bulardan anaqaligi. Masalan, Sodiq Samarqandiy bilan borib talashgan yosh bolani kimligi ma'lum bo'lib hammaga tarqalib ketsa, nima deyapti Mahmud? Sanlar deyapti, o'shani sotdilaring, zulm qildilaring, ertaga u kimligi ma'lum bo'lib qoldi, borsa qamaladi deyapti. Xuddi mana shu e'tirozini 2000-yilda yillarda 2000-3000 hizbiylarning aniq qamalishi aniq qamalishi oydin bo'lib turgan masalada nimaga ishlatmagan bular? Chunki qamalish bularga foyda keltirishligini hisob qilganligi uchun qamalishligiga rozi bo'lgan. Keyin e'tibor bergan bo'lsanglar, bir suhbatda men aytdim o'ziga. Tovoqsoyda yoki Navoiy zonalarida ba'zi ahli sunna birodarlarimiz namozga tazyiq bo'lib zulm bo'lib turgan paytida yo'lini topib bir narsa qilib namozga imkon topishgan. Namozni o'qiyman desa, 5 ta hizbiy chiqib olib azon aytgan. Azon aytgan. Ya'ni o'sha namozga imkon topilgan zahoti buni sabotaj qilishgan. Buni oqlayapti, oqladi Mahmud. Bir joyda oqladi buni. Nima qipti azon chaqirsa deyapti. Hizbiylar qilsa nima qipti bo'laveradi. Lekin boshqa masalan Sodiq Samarqandiy bir a'zosini ko'rsatib bu adashgan bola desa, u qamalishga sotgan bo'lib chiqar ekan. Mahmud o'zi nargini oqlayotgandi. Bularni nimaga bu ishni qilganligini, hizbiylarni strategiyasini amalga oshirayotgan siyonistlar, aniq ochiq oydin hizbiylarni orqasida yahudiylar bor. Bular buni institutlar o'rganib, bu islom ummatini parokanda qilish uchun hizbdan ko'ra
foydaliroq jamoat tuzmagan. Nimaga bunaqa qilgan? Bularga buyruq bor. O'sha paytlarda buyruq bor. Hech qachon rozi bo'lmanglar. Har doim teskari gapiringlar. Namozga ruxsat bersa o'qimanglar, ruxsat bermasa o'qinglar. Har bitta gapinglarda yahudiy denglar. Hech qachon itoat qilmanglar. Nimaga deb so'rashgan? Eng kattalari. Nimaga bunaqa qilaylik? Chunki qancha ko'p qamalsak, 20 ming, 30 ming, 40 ming qamalib ketsa, butun hamjamiyat oyoqqa turadi. Butun hamjamiyat oyoqqa turadi va bizni e'tirof qiladi, biz maydonga chiqamiz, keyin xilofatni o'rnatamiz. 2000 ta odam qamaldi, Abu Mahmud degan odam kelgan. Kelib o'sha xos doirada gaplashgan. Xos doiradagi odam shaxsan menga aytibdi. 2000 ta odam qamaldi desa alhamdulillah degan. Ukrainadan kelgan vakil. Nimaga bunaqa deyapsiz desa, qancha ko'p qamalsa shuncha yaxshi degan. Mahmudlar shu. Mahmudlarga mana hozir nimaga men hali Ayo Sofiyani tarixini hozir aytdik, eshitdingiz. Ayo Sofiyani ochilganidan xursand emas. So'rab ko'ringiz, xursand emas, siyosiy qadam bo'ldi deyapti. Ha, siyosiy qadam bo'lsa-da islom ummatini fathi bu. Mana shu o'rinda ularning kimligini bilish mumkin. Ya'ni Mahmud siyosiy kukla. Mahmud siyosiy kukla. Dini profil emas. Uni kim domla deyatgan bo'lsa, kim uni domla deyatgan, ahli ilm deyatgan bo'lsa, Rim papasini musulmon deyatgan bilan bir xil. Rim papasining musulmon emasligi shu qadar aniq, yaqiniy fakt bo'lsa, Mahmudning shariat ilmlaridan uzoqligi shu qadar yaqiniy fakt. Mahmud dindor, shariatni amal qilayotgan, shariat asoslariga suhbat qurayotgan bola emas. U tuzoqdagi bola. Asir. Asir islom ummatini qancha parokanda qilsa, hozir islom ummatiga qanaqa zafar bo'lsa, Mahmud qarshi chiqaveradi. Nimaga? Vazifa shu. Vazifa shu. Mahmud haqida shu gap.